Telegram uchun virtual raqamlar sotib olishni ko'rsatib o'taman. Buni hamma robot orqali sotib olsanglar bo'ladi, 100% ishonchli. Xo'p, botga kirganingizda botga start bosganingizdan keyin SMS xizmatlarini tanlaysiz va raqam olish tugmasini tanlaysiz. Birinchi o'rinda hisobingizni to'ldirib olasiz. Bu yerda har xil summada raqamlar turadi. Hozir bular summasi tahrirlanmagan, tahrirlanib arzon qilib qo'yiladi. Xo'p, misol uchun hozir biz bu raqamni sotib olib ko'ramiz. Raqamni ustiga bosasiz. Raqam narxi 10 ming so'm. Sotib olish tasdiqlasam deyapti. O'zi asli bu raqam narxi 4,5 ming. Tahrirlab qo'yamiz. Tasdiqlayman qilamiz. Va o'sha bizga raqam berildi. Endi shu berilgan raqamni kopirovat qilamizda Telegramga yozamiz. Telegram kod so'ragandan keyin qaytamizda botga kodni olish tugmasini bosamiz. Xo'p, mana kod berildi. Kodni olamizda Telegramga teramiz. Bo'ldi, shu bilan Telegram ochildi. Raqamimizniki. Kod olganingizdan keyin maxfiylikdan o'tib, 2 bosqichli parolni qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shunday qilib raqamni sotib olsanglar bo'ladi. Bot silkasi kommentariyada bo'ladi. Shu kanal sahifasida ham bo'ladi. Hamon robot yoki Telegramga kirib Hamon robot deb qidirsanglar ham chiqadi. 100% ishonchli va tezkor.